Bu hayotda shunday insonlarni uchratasiz ki, ularni yaqindan bilgan sayin itga bo'lgan mehringiz ortib boradi. Chunki bunday insonlardan farqli o'laroq itlar mehr bergan insonlarga xiyonat qilmaydilar. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, qaddingiz va qadringiz baland bo'lishini tilagan holda fevral oyi uchun kutilayotgan yulduzlar bashorati ma'lumotlari bilan tanishtirib o'tamiz. Quyi burji vakillari fevral oyi quyi burji vakillari uchun yangi istiqbollarni keltirib chiqarish kutilmoqda. Siz oyoqlaringizga mustahkam turishingiz va ishdagi mavqeingizni mustahkamlashingiz kerak. Ko'pchilik qarindoshlar yoki do'stlar bilan uzoq vaqtdan beri davom etib kelayotgan nizolarni bartaraf etishga muvaffaq bo'lasiz. Oila borasida fevral oyida siz munosabatlarni saqlab qolish uchun barcha resurslardan foydalanishingiz lozim. Endi qo'llab-quvvatlash, kimdir bilan yarashish, o'rnak bo'lish muhim sanaladi. Chunki bu davrda hatto keksa qarindoshlar ham har qachonkidan ko'proq qo'llab-quvvatlashga muhtoj bo'lishadi va yosh avlod sizga taqlid qila boshlashadi. Shunga munosib tutishga harakat qiling. Bu burjning yolg'iz vakillari ajoyib inson bilan uchrashish imkoniyatiga ega bo'lishlari kutilmoqda. Ularning orasida ishonchli do'stlar va ehtimol kelajakdagi turmush o'rtoqlar ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun yangi do'stlar doirasiga diqqat bilan qarang. Agar sizni uchrashuvga taklif qilishsa, qo'rqmang, rozi bo'ling. Bu sizning munosabatlaringizda barcha muhim belgilarni qo'yishga yordam beradi. Sog'lik borasida fevral oyida nafas olish tizimingizga g'amxo'rlik qilishingiz kerak. Bronx va burun xastaliklar bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Bu oyda kasalxonada tushmaslik uchun sog'likka jiddiy qarang. Buning uchun xastalikning dastlabki belgilari paydo bo'lganida shifokorga murojaat qilish tavsiya etiladi va uni xalqona usullar bilan davolashga urinmang. Yomon odatlardan voz kechishning vaqti keldi. Chunki fevralda ular sizga eng salbiy darajada ta'sir qiladi. Chekuvchilarga nafas olish muammolari paydo bo'ladi. Spirtli ichimliklarni haddan tashqari ko'p iste'mol qiladiganlar tanalarda og'riqni sezishadi va bu bosh og'rig'i doimiy uyqusizlikni keltirib chiqaradi. Ish borasida martaba yuqoriga ko'tarilish kutilmoqda va nihoyat siz rahbariyat oldida o'zingizni ko'rsata olasiz. Ishingizda kerakli joyni qo'lga kiritasiz. Avvaliga siz yangi topshiriqlarni uddalay olmasligingizdan qo'rquvda bo'lishingiz mumkin. Ammo bir necha vaqt o'tgach, natija nafaqat sizni, balki rahbariyatni ham lol qoldiradi. O'zgarishlardan qo'rqmang va agar uzoqroq masofaga borib kurslarga qatnashmoqchi bo'lsangiz, bu sizga unutilmas voqealarni taqdim etadi. Ishsiz bu burch vakillari muhim ish yuzasidan suhbatlarga taklif qilinishlari kutilmoqda. O'zingizni yo'qotmaslik uchun oldindan tayyorgarlik ko'rishingiz lozim. Ishlaydiganlar avvalgi ishini o'zgartirishga qaror qilishsa, vaziyatni oqilona baholang. Ba'zan yangisi eskisidan yomonroq bo'lishi mumkin. Ehtimol bir muncha vaqt eski joyda qolish va bir oz kutish haqida o'ylab ko'rarsiz. Fevral oyida moliyaviy ahvolingizni nazorat qiling. Pullaringizni yo'qotishingiz va aldanib qolishingiz xavfi mavjud. Buzoq burji vakillari fevral oyidagi yetarlilikdan buzoq burji vakillari xursand bo'lishlari kutilmoqda. Omadga hamroh bo'lishadi. Moliyaviy mulkullikning yangi kanallarini topa olasiz. Tavakkal qilishdan qo'rqmang, chunki endi har qanday xavf o'zini oqlay oladi. Oila borasida fevral oyining boshi turmush qurish uchun juda mos kelishi kutilmoqda. Agar siz uzoq vaqtdan beri nikohdan o'tish haqida qaror qilmagan bo'lsangiz, endi yulduzlar yaxshi davrni taqdim etishlari kutilmoqda. Ko'pgina juftliklar eng yuqori natijalarga erisha oladilar va birgalikda romantik daqiqalardan bahramand bo'lishlari mumkin. Fevral oyida siz albatta ikkinchi yarmingiz bilan romantik sayohatga borishingiz mumkin bo'ladi. Shunda siz munosabatlarni mustahkamlay olasiz va bir-biringizni yaxshiroq bilib olasiz. Oyning oxirida sobiq sevuvchilar o'zlarini eslatishlari kutilmoqda. Ular sizni xavotirga solishadi va yana o'zlarini eslatishadi. Agar siz oila qurmagan bo'lsangiz, yana bir imkoniyatdan foydalanib, o'tgan munosabatlaringizni qayta boshlashingiz ehtimoli mavjud. Bu safar hammasi yaxshi yakunlanishi ehtimoli yuqori. Sog'lik borasida 1 fevraldan 12 fevral kunigacha siz hissiy jihatdan beqaror bo'lasiz. Kibrli va takabbur odamlar bilan muloqot qilishdan saqlaning. Ehtimol siz ularga qarshi tura olmassiz va sizga aytilgan biror bir tanqid sizning sog'lig'ingizga o'z ta'sirini o'tkazishi mumkin. Shunday qilib, asab buzilishlaridan ehtiyot bo'ling. Nafas olish tizimingizga e'tibor bering. Fevral oyining 2-10 kunligida kasal bo'lib qolmaslik uchun shamollash va grippning oldini oling. Bu ayniqsa bunday xastaliklarga moyili bo'lgan insonlar uchun o'ta muhim. Shuningdek, nafas olish mashqlarini o'zlashtirish tavsiya etiladi. Agar xastalik baribir sizni qamrab olsa, darhol o'zingiz ishongan shifokor bilan bog'laning. Ish borasida fevral oyida buzoq burji vakillari pul topish haqida jiddiy tashvishga tushishadi.
Natijada siz bo'shliqlarni topa olasiz va o'z boyligingizni oshirishga qodir bo'lasiz. Ko'p pulni talab qiladigan ba'zi eski orzular sizni bunga undashadi. Eng samarali hafta fevral oyining 1-haftasi bo'lishi kutilmoqda. Ayni paytda barcha eng muhim tadbirlar va uchrashuvlarni shu davrda rejalashtirsangiz bo'ladi. Shuningdek, biznesni rivojlantirish haqida o'ylashning vaqti keldi. Sizni muvaffaqiyatga olib boradigan ko'plab iste'dodlaringiz bor. Bu ijodiy biznesmi yo'qmi muhim emas, chunki yulduzlar sizga muvaffaqiyatni va'da qilishmoqda. Egizaklar burji vakillari fevral oyida egizaklar burji vakillari o'zlarini professional va shaxsiy yutuqlari bilan ajablantirishlari mumkin. Barcha g'alabalaringizni nishonlashga ishonchingizni hosil qiling. Faqat o'zingizni rag'batlantirish orqali hayotingizga yanada omad va muvaffaqiyatlarni jalb qilishingiz mumkin bo'ladi. Umuman olganda, sizni keskin burilishlar va salbiy hodisalarsiz qulay oy kutmoqda. Oyla borasida fevral oyining boshida 2-yarmini izlayotganlar uchun juda istiqbolli vaqt bo'lishi kutilmoqda. Siz har doim maqtovlar qurshovida bo'lasiz. Taqdirning bunday sovg'asidan bosh tortmasligingiz kerak. Ko'plab nomzodlar orasidan haqiqiy sevgingizni topa olasiz. Har qanday davrada siz e'tiborsiz qolmaysiz. Siz o'zingizga ijobiy odamlarni jalb qila olasiz. Kimnidir muayyan harakatlarni rag'batlantirishingiz va kimgadir yordam berishingiz mumkin. Sheriklaringiz uchun siz nihoyatda jozibali bo'lasiz. Sog'lik borasida fevral oyida egizaklar burji vakillari yanada faol va sport bilan shug'ullanishlari tavsiya etiladi. Agar sizning ishingiz jismoniy kuchni o'z ichiga olmasa, unda siz ko'proq faol bo'lishingiz lozim. Sport to'garaklariga yoziling, ko'proq piyoda yuring va basseynda suzing. Ta'tilga shahar tashqarisiga chiqish uchun yaxshi imkoniyatlar tug'ilishi kutilmoqda. Ushbu daqiqalardan chang'i yoki qishki sayr uchun foydalansangiz yanada yaxshi. Qishning oxirida terining va sochlarining holati yomonlashishi mumkin. Muammo nafaqat vitaminlar yetishmasligida, balki muvozanatsiz ovqatlanishda ham bo'lishi ehtimoli mavjud. Ratsioningizga ko'proq oqsil va mikroelementlar mavjud mahsulotlarni qo'shing. Ish borasida fevral oyida egizaklar burji vakillari ancha qat'iyatli, dadilroq va ijodkor bo'lishadi. Siz rahbaringizga yangi loyihalar bo'yicha takliflaringizni taklif etishingiz, yangi mas'uliyatlarni o'z zimmangizga olishingiz mumkin. Bu borada yulduzlar sizga juda band va uyg'un oyni va'da qilishmoqda. Bu ham yaxshi foyda keltiradi. Bu belgining ishsiz vakillari o'zlarini yana biznesda sinab ko'rishdan qo'rqishmaydi. Ehtimol siz nihoyat o'zingizni ijoddan toparsiz. O'zingizning mahoratingizga, o'zingizning qobiliyatlaringizga e'tibor bering. Yoki birovning ustida jilovni olishdan qo'rqmang, chunki siz bu borada juda omadli insonsiz. Moliyaviy ahvolingizni nazorat ostida ushlang. Daromad barqaror bo'lsa-da, xarajatlar sizni asabiylashtiradi. Pulingizni bir qismini yo'qotishingiz ehtimoli mavjud. Ehtiyot bo'ling. Qisqichbaqa burji vakillari bu oy qisqichbaqa burji vakillari uchun muvaffaqiyatli bo'lishi ehtimoli past darajada. Tez-tez kayfiyat o'zgarishi, moliyaviy qiyinchiliklar va ishdagi muammolar sizni bezovta qilib o'tishi mumkin. Bularning barchasini viqor bilan boshdan kechirish kerak. Yoqimli lahzalar, kutilmagan sevgi albatta bo'ladi. Oila borasida siz atrofdagilarga qanchalik mehr qo'yganingizdan hayron qolasiz. Uy xo'jaliklari sizning g'amxo'rligingiz va e'tiboringizga muhtoj bo'ladi. 2-yarmingizning iliqligidan zavqlaning va o'zingizni yaxshi ko'rishga imkon bering. Yolg'iz qisqichbaqa burji vakillari tanlagan insoni bilan tez-tez ko'rishib turishlari kerak, chunki bunday takliflar juda ko'p bo'ladi. Ko'proq tabassum qiling. Nikohga olib boradigan yangi munosabatlar boshlanish arafasida turibdi. Agar voqealar tezda rivojlansa qo'rqmang. Fevral oyi qarindoshlarga g'amxo'rlik qilish qanchalik muhim ekanligini eslatadi. Keksa oila a'zolari va bolalar juda ehtiyotkorlik hamda g'amxo'rlikni talab qilishadi. Sog'lik borasida ovqat hazm qilish muammolaridan shikoyat qilishingiz ehtimoli mavjud. Ichki organlarni tekshirish va davolashning vaqti keldi. Ayniqsa ta'tildan keyin u yanada zaif bo'ladi. To'g'ri ovqatlanishga harakat qiling. Yog'li, dudlangan ovqatlar va unli mahsulotlarni kunlik ratsioningizdan chiqarib tashlang. Spirtli ichimliklarni unutishning vaqti keldi. Fevral oyining oxirida virusli infeksiyalarni yuqtirib olishingiz ehtimoli katta. Oldindan profilaktika qilib oling, vitaminlarni qabul qiling va xonani tez-tez shamollatib turing. Agar alomatlar allaqachon paydo bo'lgan deb hisoblasangiz, davolanishni ortga surmang. Ish borasida martaba pog'onasi kutilmayapti. Hech bo'lmaganda hali erta. Endi siz allaqachon qolib ketgan ishlar ustida ishlashingiz kerak bo'ladi. O'z mahoratingizni oshirish, keyinroq siz martaba pog'onasiga murojaat qilishingiz mumkin. Jamoa bilan yaxshi munosabatlarni saqlash juda muhim, chunki kimdir o'jarlik bilan sizni bezovta qilishga, janjalni qo'zg'atishga harakat qiladi. Xotirjamlikni saqlang, xarajatlarni nazorat qiling. Siz qanday qilib tejashni bilsangiz-da, fevral oyida ko'p xarajatlar rejalashtirilgan.
kutilmagan chiqimlar sizning cho'ntagingiz bilan to'qnashadi. Hech kimga qarz bermang, aks holda siz keyingi ish haqi kunigacha hech narsasiz qolib ketishingiz mumkin. Ishsiz qisqichbaqa burchi vakillari muvaffaqiyatsiz ish topishga urinib ko'rishadi. Fevral oyini kutib, keyingi oyda ish qidirish maqsadga muvofiqdir. Eng yaxshi takliflar hali kelmasligi ehtimoli mavjud. Arslon burji vakillari fevral oyida Arslon burji vakillari bir o'z o'ychan bo'lishlari kutilmoqda. Siz buni hammadan yashirishni yoki ikkinchi yarmingizdan yakkalanishni xohlaysiz. Bu charchoq va befarqlikka olib keladi. Zudlik bilan biror bir narsani o'zgartirishga harakat qiling, chunki kelajakdagi hayot sizni juda qiziqarli narsalarga tayyorlaydi. Oila borasida hozir yangi munosabatlarni boshlash uchun eng yaxshi vaqt emas, lekin eski munosabatlar ustida ishlashingiz kerak. Oila a'zolaringiz bilan aloqa o'rnatish, do'stlaringiz va qarindoshlaringiz bilan tinchlikda bo'lish juda muhim sanaladi. Yulduzlar do'stona aloqa uchun qulay davrni taqdim etishmoqchi. Sevishgan juftliklar keyingi bosqichni sinab ko'rishlari mumkin. Ehtimol birgalikda yashash vaqti yoki nikohdan o'tishning vaqti kelgandir. Bir-biringizdan zavqlanish uchun kamida bitta dam olish kunini tanlang. Sizning hissiyotingiz eng yuqori cho'qqida bo'ladi va fevral oyida siz jinsiy munosabatga maksimal zavqqa erishishingiz mumkin. Fevral oyining oxirida mehmonlarni kuting. Uzoq vaqt davomida ko'rmagan uzoq qarindoshlaringiz yoki do'stlaringiz siznikiga tashrif buyurishi ehtimoli mavjud. Ularni samimiylik bilan qabul qiling. Sog'lik borasida oyining 1-10 kunligi muammosiz o'tadi. O'zingizni yomon his etmaysiz. Istisno yomon ob-havo tufayli tez-tez bezovta qilib qo'yishi mumkin. Siz ob-havoga bog'liqlik bilan qanday kurashishni o'rganishingiz kerak. Buning uchun siz turmush tarzingizni qayta ko'rib chiqishingiz, qanday qilib o'zingizni tutishni o'rganishingiz, dietani qayta ko'rib chiqishingiz va nihoyat sport bilan shug'ullanishingiz kerak bo'ladi. Fevral oyining o'rtalaridan boshlab oshqozon ichak bilan bog'liq muammolar boshlanishi kutilmoqda. Siz tekshiruvdan o'tishingiz va davolanishingiz kerak. Agar siz hozir dangasa bo'lsangiz, vaziyatning yomonlashishi xavfi ortadi va bahorda siz kasalxonaga yotib qolishingiz mumkin. Ish borasida Arslon burji vakillari bu oy yangi cho'qqilar sari intilishmaydi. Siz narsalarni boricha qoldirishni va shunchaki oqim bilan borishni xohlaysiz. Yulduzlar oy oxiriga kelib, vaziyat o'zgarishini va rahbariyat uchun ko'plab takliflaringiz bo'lishini va'da qilishmoqda. Oldingizdagi kelajak qadamlaringiz haqida yaxshilab o'ylab ko'rishingiz uchun vaqtingiz bor. Hozircha siz o'z mahoratingiz ustida ishlashingiz tavsiya etiladi. Parizod burji vakillari bu davrda Parizod burji vakillarining aqli qalqon bo'lib, u bilan siz nafaqat o'zingizni, balki yaqinlaringizni ham qamrab olasiz. Sizga har doimgidan ham ko'proq g'amxo'rlik, mehr va muhabbat kerak bo'ladi. Fevral oyi sizga ushbu barcha his tuyg'ularni taqdim etishga tayyor turibdi. Shunchaki odamlarga nisbatan ochiqroq va kamroq kinoyali bo'ling. Oila borasida fevral oyida siz tez-tez birovlar bilan janjallashishga moyil bo'lasiz. Bunday ishlardan o'zingizni tiyishingizga to'g'ri keladi va jo'xatingiz sizga juda ko'p zarar keltiradi. Siz ko'proq muloyim va xushmuomalalikka amal qilishingiz kerak. Siz ko'p aloqalarni buzib qo'yishingiz xavfi mavjud. Bu ayniqsa ota-onalar va bolalar o'rtasidagi munosabatlarga ko'proq tegishli bo'ladi. Yolg'iz Parizod burji vakillari amma joydan sevgini behuda qidirishadi. Ammo sevgi bunday yo'l bilan izlanmaydi. Tuyg'ular umuman kutilmagan tomondan va siz uzoq vaqtdan beri tanish bo'lgan odamga nisbatan uyg'onadi. Siz his tuyg'ularingizga qarshi tura ko'rmang, balki ularni tabiiy ravishda qabul qiling. Bu belgining oilali vakillari janjalli tabiati tufayli juda ko'p ko'ngilsizliklarga duch kelishlari xavfi mavjud. Ehtiyot bo'ling, juftingiz bu odatdan charchagan bo'lishi ehtimoli yuqori. Vaziyatni nazorat ostiga olishingiz va yumshoqroq bo'lishingiz kerak. Garchi bu oson bo'lmasa ham, siz bunga amal qilishingiz darkor. Sog'lik borasida uzoq vaqt davomida tushunarsiz alomatlar mavjud bo'lsa, jiddiy xastaliklar bo'yicha tekshiruvdan o'tish kerak. Ko'pchilik qo'rquv sababli shifokorga borishdan bosh tortadi, ammo buni kechiktirmaslik yaxshiroqdir. Fevral oyining o'rtalaridan boshlab vitamin yetishmasligi sababli kuchingiz kamayganini his etasiz. Bunda sizga davolanish va to'g'ri turmush tarzi yordamga keladi. Yomon odatlarni unutib, ko'proq uxlashingiz kerak. Ko'p qahva iste'mol qilmang, aks holda siz yuragingizni qiyin ahvolga solib qo'yishingiz mumkin. Ish borasida Parizod burji vakillari har doim o'z ishlariga g'ayratli bo'lishadi. Faqat fevral oyida o'zlarining mag'rurliklari va g'azablari ularni oldini to'sadi. Jamoa bilan munosabatlarni buzish va noxush holatga tushib qolishingiz xavfi mavjud.
düşmanlik qilmaslik tavsiya etiladi. Raqobatchilarning fitnalariga tayyor bo'ling. Yulduzlar bu oy sizning alohida sezgingiz va himoyasizligingiz haqida gapirishmoqda. Shuning uchun sizni aldash bu davrda oson kechadi. Oyning oxirida ikkinchi nafas yo'lingizni ochishingiz kerak. Sizni yangi istiqbollar kutmoqda. Muhim topshiriqlar, ish safarlari va mas'uliyatli topshiriqlarga tayyor turing. Boshliqlar sizni ishonchli xodim sifatida ko'rishadi. Shuning uchun ular vakolatni sizga topshirishga qaror qabul qilishlari mumkin. Asosiysi, yulduzlarni ushlashga harakat qilmang. Tarozi burji vakillari bu davrda tarozi burji vakillari hissiy va romantik bo'lishadi. Siz bulutlarda uchib yurasiz va ajoyib kelajak haqida orzu qila boshlaysiz. Sizni ba'zi bir tushlar ko'rishingiz bejizga emas. Bu siz uchun haqiqatdan ham ajoyib bo'ladi. Sevgini orzu qilganlar albatta sevib qoladilar va unutilmas hayot tajribasiga ega bo'ladilar. Fevral oyi sovuq bo'lsa-da sizni haqiqatdan ham ba'zi bir voqealar bilan isitadi. Oila borasida munosabatlar ideal holatga yaqin bo'ladi. Siz qiynalishni xohlamaysiz. Juftingiz juda sezgir va yumshoq bo'ladi. Ushbu ajoyib davrdan bir-biringizdan zavqlanish uchun foydalaning. Imkon qadar uchrashuvga yoki yaqin hududga sayohatga boring. Aytgancha, ko'plab juftliklar fevral oyida farzand uchun tayyor ekanliklarini tushunishadi va ko'proq ayollar qadrdon ikki chiziqning guvohiga aylanishlari mumkin. Yolg'iz tarozi burji vakillari, garchi ular munosabatlarga intilishmasa-da, hissiyotlar ularni sezilmasdan voqealar girdobiga tortadi. Oy va yulduzlar haqidagi ertaklarga ishonmang, faqat haqiqiy harakatlarni baholang. Agar siz to'g'ri tanlovni amalga oshira olsangiz, illyuziya va ehtirosga berilmasangiz, sizni uzoq va kuchli munosabatlar kutmoqda. Sog'lik borasida yod tanqisligidan yuzaga keladigan xavf mavjud. Tekshiruvga borishga va endokrinologga tashrif buyurishga ishonchingizni hosil qiling. Hatto profilaktik maqsadda bo'lsa ham bu sizga tavsiya etiladi. Agar siz dengizdan uzoqda yashasangiz, parhezingizga dengiz mahsulotlarini qo'shib qo'ying. Iloji bo'lsa, dengiz iqlimi bo'lgan kurortlarga tashrif buyuring. Oyning 2-chi va 3-chi o'n kunligida surunkali xastaliklar kuchayishi xavfi mavjud. Bu noqulaylik tug'diradi. Bu burj vakillari shamollashning oldini olish bilan mashg'ul bo'lishlari maslahat beriladi. Ish borasida ish joyida hamma narsa silliq ketishi kutilmoqda. Rahbarlar va hamkasblar bilan munosabatlar juda zo'r bo'ladi. Biznes soat kabi harakatda bo'ladi va barcha qiyin operatsiyalar, masalalar o'z-o'zidan hal qilinadi. Siz tomondan sekinlik va ujarlik bilan maqsad sari bormaslik kerak. Agar siz martaba pog'onasiga ko'tarilish xohlayotgan bo'lsangiz, siz unga albatta erishasiz. Asosiysi bu halol yo'l bilan bo'lishi kerak. Ishbilarmonlar hushyor bo'lishlari zarur. Atrofda raqobatchilarning fitnalari ko'p. Siz sezmasdan ko'lmakka o'tirib, moliyaviy qiyinchiliklarni his qilishingiz kutiladi. Buning oldini olish uchun siz har doim bir qadam oldinda bo'lishingiz kerak. Bunda sizga vaqt sinovidan o'tgan sheriklar albatta yordam berishi kutilmoqda. Chayon burji vakillari bu davrda chayon burji vakillari barqaror, amaliy, o'lchovli bo'lishga moyil bo'lishadi. Bu sizning taqdiringiz taqdim etgan hamma narsaga tayyor ekanligingizni anglatmaydi. Ba'zi voqealarga siz qattiq qarshilik ko'rsata boshlaysiz. Faqat siz ham ta'sir qila olmaydigan narsalar mavjud. Fevral oyida siz narsalarni qanday bo'lsa shunday qabul qilishingiz kerak bo'ladi. Oila borasida fevral oyida chayon burji vakillari nikoh borasida tushunmovchiliklarga duch kelishlari mumkin. Siz kelishuvni, janjallarni va paydo bo'ladigan ba'zi sirlarni kutishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu qiyin vaziyatda siz barcha muhim qarorlarni bosiqlik bilan qabul qilishingiz kerak va agar siz haqiqatdan ham o'tmishdagi munosabatlarni unutishni istasangiz, unda kelajakda afsuslanmaslik uchun yana 3 marotaba qayta o'ylab ko'ring. Oshiq chayon burji vakillari munosabatlarga shunchalik jonkuyarlarki, ular asl tahdidlarni ko'ra olishmaydi. Ehtimolsiz manipulyatsiya qilinadigan tuzoqqa tushib qolgandirsiz. O'zingizga bo'lgan ishonch ko'zlaringizni xiralashtiradi, ammo aynan fevral oyida yulduzlar sizni sevgi bobida alohida g'amxo'rlik haqida ogohlantirishmoqda. Sog'lik borasida jigaringiz qutqaring. U ancha vaqt davomida og'riq, yomon ovqat hazm qilish va teridagi toshmalar bilan o'zini eslatib turadi. Spirtli ichimliklardan saqlaning. Siz uchun nafaqat ichish kerak emas, balki u sizga mutlaqo aks ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ulardan voz kechishga tayyor turing. Agar siz o'zingizning kuchingiz bilan dosh bera olmasangiz, shifokor bilan maslahatlashing. U sizning ahvolingizni yengillashtiradigan dorilarni tavsiya qiladi. Shu bilan birga fevral oyi chayon burji vakillari uchun katta xavf tug'dirish kutilmoqda. Yo'llarda ehtiyot bo'lishingiz kerak. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi xavfi yuqori. Xavfli vaziyatlardan saqlaning va faol hamda passiv dam olish o'rtasida ikkinchisini tanlang. Ish borasida har doimgidek yuqorida bo'lishingiz kutilmoqda. Siz yaxshi ishbilarmon insonsiz. Siz jamoani osongina birlashtira olasiz va to'g'ri yechimni topishingiz mumkin. Yulduzlar sizga ish joyingizda yaxshi istiqbollarni va'da qilishmoqda.
Asosiysi sizning ishingiz, oilangiz bilan munosabatlaringizga ta'sir qilmaydi. Moliyaviy jihatdan barqaror bo'lishingiz kutilmoqda, ammo tejamkorlik birinchi o'rinda turishini unutmang. Endi siz ko'chmas mulk bo'yicha katta xaridlarni amalga oshirmasligingiz lozim. Jamg'armangizni yaxshi xavfsiz joyda saqlang. Sizdan qarz so'rashlari mumkin. Agar qarz so'ragan insonlar sizning qarindoshlaringiz bo'lsa rad etmang, lekin do'stlaringiz bilan ehtiyot bo'lishingiz tavsiya etiladi. Iqotar burji vakillari fevral oyida Iqotar burji vakillari barqaror bo'lishsa-da, ehtiyotkorlik bilan atrofdagi dunyoning mukammal ekanligiga ishonishga harakat qilishlari kerak. Afsuski, oy sizni boshqa yo'llar bilan dunyodagi holatga ko'zingizni kattaroq otishga majbur qiladi. Siz uchun yoqimsiz bo'lgan ba'zi uzoq yillik sirlar oshkor bo'lish kutilmoqda. Tortishuvlar va charchatadigan suhbatlar bo'lishi ehtimoli yuqori. Oila borasida fevral oyida Iqotar burji vakillari mehrdan tez-tez foydalanishlari mumkin. Siz o'zingizni yomon ta'sirdan himoya qilishni o'rganishingiz va manipulyatsiya qilishga yo'l qo'ymasligingiz kerak. Uy iqlimi ham buzilishi ehtimoli mavjud. Turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlar to'xtab qolishi va ularni hal qilish uchun siz ulkan ishlarni amalga oshirishingiz kerak bo'lishi ehtimoli mavjud. Ehtimol, turmushingizning barcha kamchiliklarini tartibga solish uchun mutaxassis yordamiga murojaat qilishingiz kerak bo'lar. Bu belgining yolg'iz vakillari yolg'izlikdan ezilishlari ehtimoli mavjud. Siz ishongan munosabatlar to'g'ri tomonlar rivojlanmaydi va sizni yengishga majbur qilishi mumkin. Sizga hamma narsa yomondek tuyula boshlaydi. Shuni unutmangki, oldingizda ancha istiqbolli tanishuvlar turibdi. Sog'lik borasida sog'lig'ingiz bilan maqtana olmaysiz. Siz ko'pincha ob-havoning o'zgarishi bilan bog'liq bosh og'rig'iga duch kelishingiz kutilmoqda. Sizning holatingiz bo'yicha dori darmonlar mavjud emas. Siz dam olishni va qon aylanish tizimini yaxshilanishni o'rganishingiz kerak. Yugurish, kontrastli dush, uy gimnastikasi mashqlari buning uchun eng yaxshi davodir. Oyning o'rtasida siz stomatologga tashrif buyurishingiz kerak bo'ladi. Ehtimol siz bu muammodan ancha oldin voz kechgan bo'lsangiz, bu ko'p vaqtni talab qilmaydi. Bundan buyon har yili noxush hodisalar va qattiq og'riqlarga duch kelmaslik uchun tish shifokoriga yiliga hech bo'lmaganda 2 marotaba tashrif buyurishga harakat qiling. Qo'shimchalarga e'tibor bering. Mushak tizimining surunkali xastaliklari kuchayishi ehtimoli yuqori. Moliya borasida siz moliyaviy jihatdan xavfsiz bo'lasiz. Moddiy manfaatlar borasida oldindan g'amxo'rlik qiling. Bu sizga zo'riqmaslikka imkon beradi. Siz pul bilan ehtiyotkor bo'lishingiz kerak. Sizni aldashlari ehtimoli mavjud. Hamyoningizni doimo ko'z oldingizga saqlang va bank raqamlaringizni kuzatib boring. Yulduzlar bu davrda xavfli sarmoyalardan voz kechishni tavsiya etishmoqda. Siz yetakchilik fazilatlarini namoyon qilishingiz va mayda chuyda narsalarga e'tibor qaratmasligingiz tavsiya etiladi. Tog' echkisi burji vakillari bu davrda yulduzlar tog' echkisi burji vakillariga noyob ekanliklarini eslatib turadi. Boshqalar sizni xohlagancha boshqacha qabul qilishsa xafa bo'lmang va yoqtirmaganlarning hammasini ham qora ro'yxatga kiritib qo'ymang. Siz o'zingizning barcha kamchiliklaringizni o'zingiz yaxshi bilasiz va fevral oyida siz ular bilan faol kurasha olasiz. Oila borasida uyda sizni qanday yaxshi ko'rishlarini va kutishlarini unutganga o'xshaysiz. Uy ahli sizni juda sog'inishadi va ko'p e'tibor talab qilishadi. Barcha muhim narsalardan tanaffus qiling va oilangiz bilan ta'tilga chiqing. Endi bu siz uchun juda muhim sanaladi. Ikkinchi yarmingizni jiddiy qabul qiling. Siz ehtiros susayganini sezishingiz mumkin va uni qayta yoqishingiz darkor. Sizga shunchaki toza havo kerak. O'z baxtini qidirib yurganlar uchun fevral oyi band bo'lgan kunlarni va'da qilmoqda. Ajoyib tajriba keltiradigan ko'plab tanishuvlar bo'lish kutiladi. Agar sevgi kafolatlanmasa ham, rivojlangan do'stlik ayniqsa mustahkam bo'ladi. Sog'lik borasida siz uzoq vaqt davomida tekshiruvdan o'tmaganga o'xshaysiz. Shuning ortidan ehtimol sizni ichki a'zolaringiz bezovta qila boshlashi mumkin. Xastalik bilan o'z vaqtida kurashish kerak. Aks holda u doimiy surunkali shaklga o'tadi va hayotingizni qayta-qayta buzib boradi. Barcha kerakli imtihonlardan o'ting. Vakolatli davolanishda o'zingiz ham xotirjam bo'lasiz. Qish oxirida energiya yetishmasligini sezishingiz kutilmoqda. Bu kerakli vitaminlar yetishmovchiligidan bo'lishi mumkin. Sizga quyosh va ozuqa moddalari yetishmayapti. O'zingizni yaxshi his qilishingizga yordam berish uchun vitamin mutaxassisi bilan maslahatlashing. Ko'proq mevalarni iste'mol qiling va xolesterinni iste'mol qilishni cheklang. Moliya borasida yoqimsiz shaxslar sizga zarar yetkazishi ehtimoli mavjud. Siz haddan tashqari asabiy va hissiy bo'lasiz. Yulduzlar sizga ish joyingizga o'zingizni erkin tutishingizni va munosabat bildirmasligingizni maslahat berishmoqda. Rahbariyatga yaqinlashish uchun yaxshi imkoniyatlar paydo bo'ladi. Bu sizning norasmiy aloqalarni o'rnatishingizni anglatmaydi, ammo ular muhim topshiriqlar bilan ishonishga sabab bo'ladigan holatlar bo'ladi. Moliyaviy tomon sizni asabiylashtirishi mumkin. Sizning rejalaringizga umuman kiritilmagan xarajatlar
xarajatlar doimiy ravishda paydo bo'lib turadi. Shuningdek, yaqin kishingizga sovg'a olish uchun ham pul sarflashingizga to'g'ri kelishi mumkin. Fevral oyining oxiriga kelib, pul bilan bog'liq vaziyat tanqidiy bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun oyining boshidan tejamkorlikka amal qiling. Moliyaviy mablag'larni ko'ngil ochar tadbirlarga sarflashingiz tavsiya etilmaydi. Qovg'a burji vakillari bu davrda qovg'a burji vakillari optimist bo'lishadi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, siz ijobiy tomonlarni qidira boshlaysiz va ularni har doim topa olasiz. Muammo shunda bo'ladiki, siz salbiy tomonlarni sezmasligingiz mumkin. Ba'zan buning uchun pul to'lashingizga to'g'ri kelishi ehtimoli mavjud. Fevral oyida o'zingizga bo'lgan ishonch bilan kurash bo'ladi. Oila borasida umuman olganda oilaviy muhit iliq bo'lishi kutilmoqda. Qo'shimchalarning 3dan 1 qismi sizning munosabatlaringizga taalluqli bo'lishi mumkin. Bu sizni tashvishga soladi va munosabatlarni buzilishiga olib kelishi ham ehtimoli mavjud. Ikkinchi yarmingizning provokatsiyalarga munosabat bildirmang va o'z navbatida xiyonatga qo'l urmang. Bu siz uchun o'tkinchi bir hazil bo'lishi mumkin va sherigingiz buni aldash deb hisoblaydi. Biroq oyning oxiriga kelib, taranglashgan munosabatlar yana o'z odatiy tarziga qaytadi. Yolg'iz qovg'a burji vakillari garchi erkinlikdan bahramand bo'lishsa-da, munosabatlar haqida ham o'ylashlari kerak. Ehtimol ufqda siz uchun yangi his tuyg'ularni sinab ko'rish istagi tufayli yoqimli inson paydo bo'lishi kutilmoqda. Yulduzlar muhabbatning foydasiga shakllanib boradi va shu bilan birga hissiyotlar sizni yengib chiqadi. Shunchaki javobingizni qaytarishda haddan tashqari o'zingizga ishonmang. Siz hali ham birovning qalbi uchun kurashishingiz va his tuyg'ularingizni harakatingiz bilan isbotlashingiz mumkin bo'ladi. Sog'lik borasida sog'lig'ingizdan shikoyat bo'lmaydi. Obod turmushda jiddiy to'siqlar kutilmaydi. O'zingizni yaxshi his qilish uchun profilaktika bilan shug'ullanishingiz kerak. Sportchilar o'zlarini yangi narsalarda sinab ko'rishadi. Ular bunda yaxshi natijalarga erisha olishadi. Ilgari jismoniy faollikdan qochganlar uchun o'z qarashlarini qayta ko'rib chiqish tavsiya qilinadi. Murabbiy bilan mashg'ulotni boshlash uchun bu eng yaxshi vaqt. Shunda siz yozga qadar ajoyib qiyofada porlaysiz. Turli xil kayfiyat stimulyatorlarini sinab ko'rmang. Har qanday kimyoviy vositalar sizning tanangizga halokatli ta'sir ko'rsatadi. Moliya borasida ishdagi yutuqlar bilan maqtanish mumkin. Ko'plab ishbilarmonlar yil davomida amalga oshiriladigan istiqbolli shartnomalarni tuzishlari kutilmoqda. Sizning kamchiliklaringiz hushyorlikni yo'qotishda bo'ladi. Hozir hammasi yaxshi bo'lsa ham, har doim ertangi kun uchun bitta rejangiz bo'lishi kerak. Raqobatchilarning harakatlarini hisoblashni o'rganing va begonalar uchun oson taslim bo'lmang. Moliyaviy ahvol ishsizlarni imkon qadar tezroq ish topishga majbur qiladi. Siz uchun istiqbolli takliflar bo'lishi kutiladi. Faqat ularni qidirish kerak. Sizning kuchingiz va qat'iyatingiz yaxshi mavqega ega bo'lishingizga yordam beradi. Baliq burji vakillari fevral oyida o'z maqsadlariga erishish uchun baliq burji vakillari misli ko'rilmagan faollik, qat'iyat va murosasiz munosabatlarni namoyon qilishlari kerak bo'ladi. Raqobatchilarning borligi sizni qo'rqitmasligi kerak. Aksincha, ular sizni harakatga undaydi. Umuman olganda, agar siz chekinmasangiz va oxirigacha kurashsangiz, oy albatta muvaffaqiyatli bo'ladi. Oila borasida yolg'iz baliq burji vakillari boshqa jins vakillarining maqtovlaridan bahramand bo'lishlari kutilmoqda. Tez-tez uchrashuvga takliflar sizni xijolat qilishi va buni uyatchanligingiz sababli rad etishingiz mumkin. Yulduzlar faol bo'lishingizni maslahat berishmoqda. Aks holda siz yolg'iz yurishga majbur bo'lasiz. Siz haqiqiy iliq munosabatlarni his qilishingiz kerak. Bu holda siz hayotning ta'mini bilmay qolishingiz mumkin. Bu belgining oilali vakillari tenglik uchun kurashda bo'lishlari ehtimoli mavjud. Odamlar sizni boshqarishga va manipulyatsiya qilishga urinayotgani sizga yoqmaydi. Faqatgina egiluvchanlik va hiyla nayrang ko'rsatib, turmush o'rtog'ingiz bilan bo'lgan barcha nizolarni hal qilishingiz va kerakli natijaga erishishingiz mumkin bo'ladi. Farzandlaringizga g'amxo'rlik qiling. Ularning hayotida jiddiy nazoratni talab qiladigan o'zgarishlar yuz berishi kutilmoqda. Sog'lik borasida baliq burji vakillarining quloq a'zolari bilan bog'liq muammolari bo'ladi. Siz quloq, tomoq, burunga ta'sir qiladigan xastalik yuqtirishingiz xavfi mavjud. O'z-o'zingizni davolashga urinmang, chunki bu turdagi xastaliklar tezda surunkali holatga keladi. Profilaktika maqsadida immunitet tizimini vitaminlar, dorivor giyohlar bilan mustahkamlang. Iliq kiyining va muzdek suyuqliklarni ichmang. Ayollar ayollik tizimini diqqat bilan kuzatib borishlari kerak. Bu sohadagi mutaxassis bilan uchrashing va tekshiruvdan o'ting. Testdan o'ting va barcha muhim ayollik organlarini tekshirtiring. Ish borasida baliq burji vakillari uchun muvaffaqiyatli bo'lish kutilmoqda. Siz loyihalarni o'z vaqtida bajarishga muvaffaq bo'lasiz. Hech qachon rahbarlaringizni xafa qilmaysiz va hatto hamkasblaringizga yordam berishga ham muvaffaq bo'lasiz. Ish muhitidan kimdir juda xafa bo'lishi mumkin. Bu shunchaki hasad va bunday provokatsiyalarga munosabat bildirmang.
Agar siz pul bilan ishlasangiz, uni diqqat bilan kuzatib boring. Firibgarlik bo'lishi ehtimoli katta va bu jamoa ichida yuz berishi mumkin. Yakka tartibdagi tadbirkorlarning biznesi rentabelligini oshiradigan yaxshi xodimlarni topishlari kutilmoqda. Siz o'zingizning biznesingizning barcha qatnashchilari bilan baham ko'rmasligingiz kerak. Ularning ba'zilari juda halol bo'lmasligi ehtimoli mavjud.